Assalomu alaykum, azizlar. Sizlarga корейский парковка larimizni, o'z xizmatlarini taklif qilamiz. Arenda deyilsa arenda, xohlasa o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Bizda 150likligimiz bor, 120ligimiz bor. U 3 metrli kolonnalarga bemalol yig'ilishi o'ta oson sifatda bo'ladi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. O'qchalari bor, o'qchalarni shunday kirgizib qo'yilsa bo'ldi, tayyor. Bemalol vibrator solib ishlatishingiz mumkin. Keyin kolonna, monolit, kolonna, rigel, подушка larga juda mos bizga опалубка larimiz bor. Eniga 60li, 120ligimiz har xil размер larimizda bor. Kelib ko'rishingiz mumkin. Bemalol ko'rsalaringiz bo'ladi. Sizlarga o'ta qulay. Xohlagan metrgacha zavoddan bitta olib kelib berishadigan bo'lsa, bemalol 10 metrgacha bemalol, balandligini qizig'i yo'q. Balandligi 10 metrgacha bemalol beton qo'ysa bo'laveradi. Tez va oson va sifatli, yig'ilish jihatidan o'ta tez. Bir oylab yo 15 kunlab.